Agenda svet o'chish, hali zulmatda o'tirib televizor ko'ra olmaslik bu 5 yilga oldingi tarix edi. Hozir bunaqangi tarix, xudoga shukr, hammasi bartaraf qilindi. Kullar mana shu 3 kunga bo'lib qo'yganda, 3 kun. Hozir qarang-da, Senat raisi. Hozir menga Telegramda keldi, eshiting. Aka, eshitib turing, gapimni oxirigacha eshiting. Senat raisi chiqib, qachon svet bo'lar ekan deb, televizorni ko'ra olmay o'tirilgan vaqtlar o'tib ketdi, 5 yil oldingi tarixida deyapti. Siz hozir mana ishda turib aytyapsiz. Cheklov bor deyapsiz. Kim qo'yib beryapti? To'xtab turing. ODS deyapsiz. ODS. Men aka oddiy fuqaroman. ODS nima o'zi? ODS degani Namangan viloyati o'chirga o'xshash bo'limi, TBI bo'limi deydi. Yo, o'sha ODS bo'lsa uni bir nomi bo'ladi-ku. Nima degani? Dispetcherlik bo'limi, markazlashgan dispetcherlik bo'limi viloyat. Xo'p. O'shani boshlig'i aytyaptimi hozir mana shuni qilib cheklov qilib o'chirasan? Navbatchi dispetcher. Kim o'sha? Abdulaziz dedim-ku, Qayum Abdulaziz aka. Qayum Abdulaziz. Quvvat yetishmayapti-ku. So'raganlarga aytib o'chirdim. Atalab so'radi aka. Siz ku mana demak hozir senat raisi chiqib bizni aldabdi deb butun xalqni aldabdi deb shunaqa ma'no kelib chiqadimi yo sizlar aldayapsizmi bitta narsani tushuntirib bering. Gapingizni aralashtirmang-da menga. Nimaga aralashtirmang? Aytdingizmi? Men nimaga o'chirganimni aytdimmi? Endi qolgani bilan mani ishim yo'q aka. Siz xodimmisiz axir beydi. Xodimman. Nimaga o'chirganimni aytdim sizga? Kim nima sababdan o'chirganimni? Endi senatni qo'shib gapirmang. Endi senat. Axir o'sha oxir chiqib gapiryapti-ku. Mana butun ijtimoiy tarmoq televideniya orqali gapiryapti. U tushunmaydi, elektr sohasini aka. Bu quvvat yetishmaydi, tushunasiz. Siz viloyat. Ular tushunmay o'zidan-o'zi gapiraveradi. Shunaqa. Respublikada quvvat yetishmaydi aka. Nimaga u atom Jizzaxga atom elektr stansiyasi quramiz deyapti. Men o'sha Telegramda prezidentimiz gapini o'g'impinda shuni telefonim qilib topib olaman. Prezidentimiz o'zi yo'q aytgan. Yetishmas, quvvat yetishmasligini o'zi kilovat soatni ko'rsatib aytgan. Mana shu viloyatda mancha quvvat yetishmaydi. Mana bu viloyatda mancha quvvat yetishmaydi. Hali bir chakka yomg'ir yo'q, qor yog'masdan o'chiryapsizlar-da. Eshitmaysizmi? Iste'mol balandda. Tanzila opa, yaxshimisiz? Biz Namanganni 3 tumanidanmiz. Svetimiz bir-bir yonib turibdi. Har holda, Xudoga shukr. Mana telefonni zaryadga qo'yib qo'ydim. 29% o'tdi yaxshi. Endi xudo xohlasa bu ertalabgacha yetadi. Fanardan foydalanib turgan. Mana. Zulmat qopqorong'i. Biz tomon hali ham shu 5 yil oldingi O'zbekiston shikilli. Mana Tanzila opa chiqqanda svet o'chmadi. Toshkentning o'rtasida Yunusobodda svet yo'q, mana 2 soatdan beri svet yo'q. Mazzaqlo reklama ko'rib o'tirdik. Birdaniga televizor svetli o'chdi. Televizor ham ko'rolmay o'tiribmiz. Mana umuman svet yo'q. Boshqalar nomidan karillar gapiraverasiz. Svet o'chmayapti deb. Mana svet yo'q. Mana senat raisimizni gaplariga Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani kastinsadamiz. Ajoyib holat hozir chiroq o'chirib tashlashdi. Mana svet yo'q bizda. Hali assalomu alaykum. Alaykum assalom. Svet qachon qoladi? Yarim soatga qoladi. Cheklov boshlanganmi yo'mi? Men mana bir ikki kundan beri telefon qilaman. To'g'ilarim ketamiz yo shunday ketamiz yo? Bo'ldi, to'g'ilarim ketadi aka. Hop, mana ko'rib turganlaringiz svet yo'q. Tandila Narbayevna, qanaqasi bu 5 yil deysiz, mana svet yo'q, ko'rmayapsiz mana hozir. Tuman elektr svet bilan gaplashdim, mana cheklov boshlangan deyapti. U issiq joyda o'tirib olib, nimani bo'lsa gapiravermaydi-yu. Assalomu alaykum, rais buva.
5 yıl olduğundan yapıramız 5 yıl ötmüşten. Bizde haliyem süet yok. Mana Xo'jayli tumanida ham svet bor, lekin svet yo'q degan jumlada xullas 5 yil oldingi tarix. Освещение yo'q ko'chada umuman. Bo'lmasa mana bu markaziy ko'cha. Mana Tanzila opa. Svet zo'r yonibdi mana. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta mana haligi akkumulyatordan ulangan yonibdi mana. İyi bu şaharda televizörde halen elektrik tokyu da görüşü yaptı mı? Ya biz anca oldu televizörde Şam'da görüşü yutganımızga. Tanzil opa 5 yıl orkada kop getip sözü bizde. İnovasiya, innovasiya. Mana sanoat ko'chasida svet yok. Hali endi sovuq tushyapti-yu. Nima uchun svet yok? Pulini to'layotgan bo'lsak bu svetga g'alati. Assalomu alaykum. Endi Tanzila Norboyevani gapiga hali sizlar kanalda aylardan ko'rib qoldim. Shu mahalla Sharxon tumani Arab mahallasi. Manam ketyapmiz mana svetlar yo'q mana mahalla yana bo'lsa televizor hatto internetdan tutgan haqida gapirgan shekilli mana ham uy mana maktabda ham o'tlar hamma stalvalar ular mana birrarta yerda tekkan chiroqni ko'rmaysiz. Mana biz Qorabag'ish mahallasida yashaymiz, Tiyitda. Mana qo'shnilarimizda svet bor. Shahmat bo'lib o'chib, svetlarimiz bir haftadan beri zeriktiryapti. Bunga umuman chora ko'rilmayapti menimcha. Ikkita qo'shnida svet bor, qolganlarda yo'q mana. Har kuni shu ahvol. Endi yonganiga bir soat bo'ldi. Bir soat ichida bu ikkinchi marta o'tishi.